Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz obunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni olib kelib o'rnatib berdik. Рифленка darvoza, 1,3lik listli darvozamizni Buvayda tumaniga olib kelib o'rnatib berdik. Oqqo'rg'on qishlog'iga. Bu darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, размер lari eniga 360, balandligiga 3 metrga bo'ldi. Listlari yetganimizdan 1,3lik, стойка larimiz 8 ga 8lik 1,7lik стена da bo'ldi. Mana bunaqa oddiy, скромный darvoza kerak degan akalarga tavsiya qilaveramiz. Taglari 8lik швеллер dan bo'ldi. Profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da, 100 foizlik bir xil стена da bo'ldi hammasi. Mana ajoyib tilla ranglar surkab berdik. Mana juda ajoyib chiqdi. Замок larimiz har doimgidek bir zamok. Orqa tomondan ko'rsatib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Orqalari tekis bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ajoyib, ideal holatda. Yopilishlariga ham, mana qulflanishlariga ham baho berib qo'yaverasizlar. Bittada. Крупный ekranda ko'rsatishga harakat qilib ko'raman. Yoqqan bo'lsa layk bosib, kommentariy yozib yuboraverasizlar. Kimgaki shunday darvoza kerak bo'lsa, buni kvadrat metrini 750 ming so'mdan 850 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. 108lik ikkilik listli darvozalarimizni 850 ming, 900 ming, 1 milliongacha o'rnatib beryapmiz. Azizlar, kimgaki shunday darvozalar qiziq bo'lsa, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.